Roviydan rivoyatlar. Chumchuq o'ziga qadirdon bo'lib qolgan uyasini tashlab, laylak oshyonning bir chetiga in qurib kirib olibdi. Chumchuqning bu ishidan taajjubga tushgan tanishlari. "A sening laylakka qanday munosabating bor? Jussang kichkina bo'la turib, laylakdek bir ulkan qush bilan yaqin hamsoya bo'lishdan muroding nima?" deyishibdi. Chumchuq xijolat tortib, "Bu ishimning nomaqulligini o'zim ham yaxshi bilaman. Lekin o'zga choram qolmadi. Mening ilgarigi inimni ilon o'ziga oshyon qilib oldi. Har yili bola ochaman. Jigar qonim xun bo'lib ularga yemish tashiyman, parvarish qilaman. Ammo ilon birdan hujum qiladi va bolalarimni yutib ketadi. Axir men ham onaman. Uning bu ishiga befarq qara olmayman. Oxir-oqibat o'sha yerni tashlab ketishga majbur bo'ldim va laylak oldidan panoh topdim. Umidim shulki, ilgari bolalarimni yegan ilon endi zora o'zi laylakka yemish bo'lsa." Roviydan rivoyatlar.